Assalomu alaykum. Vodiy Moto YouTube kanalining hurmatli kuzatuvchilari, 2025-yilda Hoji skuter narxlari qanaqa bo'lyapti degan obunachilarimiz uchun, xudo xolasa yangi dadamga sovg'a qilaman deganlar uchun juda ham zo'r variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Xudo xolasa har xil variantlardan bor. Jimpingni 3 ta narsasini ko'rib turibsizlar. Yangiliklarda zo'rlari kelgan. Bitta sizlarga obzor qilib ko'rsataman. Obzor qilib ko'rsatishimdan oldin sizlar like bosib, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalaring, albatta Vodiy Moto kanaliga obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz, aynan sizlar uchun. Xo'p, bizning Telegram kanalimiz bor, Telegram, Instagram kanallarimiz bor. Pastga Telegram kanalimiz silkasini qo'yib qo'yaman. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysalaring bo'laveradi. Shunaqa turistlarlarimizdan ham yetib kelgan xos sizlar bilan birma-bir obzor qilib ko'rsatamiz. Sizlar like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Biz obzorlarimizni boshladik. Birinchi ko'rsatadigan modelimiz Bodo kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Hoji skuterda yangilangan varianti yetib keldi. Bu modelga bitta qarasalaring, bu modelda bitta ko'rsalaring sal boshqacha bo'ladi. Farqlari sal-pal o'zgargan bo'ladi. Xolos. Xo'p, bu modelimizning akkumulyatorlariga keladigan bo'lsak, 5 talik akkumulyator bilan joylashtirilgan bo'ladi. Juda ham yaxshi model hisoblanadi. Tablolari yangilangan tabloda tezlik hamma narsani ko'rsatib turadi. Bu yerda esa zaryadkasi necha kilometrga yetishini ko'rsatib turadigan variantdan bo'ladi. Xo'p, chiroqlariga keladigan bo'lsak, danabližniy chiroqlari, pavorotniklari, signal tizimlari ham o'rnatilgan. Albatta parkovka rejimlari ham mavjud. Hamma rejimlari bor. Orqaga yurish funksiyalari ham albatta mavjud bo'ladi. Xo'p, ruchnoylari albatta bo'ladi. Bu modelimizda juda ham yaxshi. Xo'p, sidinalariga keladigan bo'lsak, juda ham yumshoq ko'jadan ishlangan bo'ladi. Ikkitadan pulti, ikkitadan kaltlari chiqadi. Juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Xo'p, ruchnoy qo'shimchasiga qo'lda ham bo'ladi. Shu joyini ezib qo'ysalaring, xudo xolasa ruchnoy rejimga tushadigan variantdan bo'ladi. Bu tarafda mana sidinasi deyman buni. Xo'p, setkachalari bo'ladi. Juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Bemalol ochib narsa solib qo'ysalaring bo'laveradi. Orqaga mana yosh bolalardan 2-3tasi bemalol o'tirsa bo'laveradi. Katta odamlardan bemalol 2tasi sig'adigan variantdan bo'ladi. Orqalari ham juda ham keng variantdan keldi. Bu taraf mana ochiladigan variantdan bo'ladi. Bemalol narsalarni solib qo'ysalaring bo'laveradi. Ranglariga ham alohida baho berib, bitta like bosmasalaring bo'lmaydi, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Orqasida mana siz bozorlik qilib yurishingiz uchun tog'a setkalardan ham qo'yib qo'yganmiz, juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Xo'p, bu modelimizning narxiga keladigan bo'lsak, $900 bo'ladi. Albatta sizlar uchun kelishtirib qilib beramiz. Bemalol call centerlarimizga aloqaga chiqishlaring mumkin yoki-da bemalol tashrif buyurishlaring mumkin. Chiroyli narxlarda xudo xolasa yetkazib olib beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkamiz mutlaqo bepul. Vodiyda qaysi chekkasidan bo'lasizmi, qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar xudo xolasa yetkazib olib beramiz. Narxini aytib o'tdim, $900 chiqadi, so'mga bo'lsa 11.700.000 so'm chiqadi. Albatta sizlar uchun kesalaring chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Xo'p, bu modelimiz bu ham Bodo kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Bu ham 5 talik akkumulyator bo'ladi. Juda ham yaxshi model hisoblanadi. 5 talik akkumulyator bitta to'liq zaryadkasi bilan 40-50 kilometr yo'lni bosib o'tsa bo'laveradi. Tablolari bu modelimizga qaraganda bir xil bo'ladi, sal kichkinaroq variant hisoblanadi. Xo'p, ruchnoylari bo'ladi, albatta avarinka sistemalari, hamma narsasi mavjud bo'ladi. Orqaga yurish funksiyalari, birinchi, ikkinchi, uchinchi skorlari, hamma narsalari bor. Xudo xolasa ruchnoy tizimlari ham albatta qo'yilgan bo'ladi. Signallari ham juda ham yumshoq, ko'jadan ishlangan bo'ladi. Ikkita pulti, ikkita kalti bilan jihozlangan variantdan bo'ladi. Juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Xo'p, bu modelimiz orqalari ham juda ham yaxshi. Xo'p, katta odamlardan bo'lsa 2 kishi bemalol o'tirib ketsa bo'laveradigan variantdan hisoblanadi. Orqalariga bitta ahamiyat beraverasizlar. Juda ham yumshoq ishlangan bo'ladi. Xo'p, bu modelimizning narxiga keladigan bo'lsa $800 chiqadi. So'mga bo'lsa 10.400.000 so'm atrofida bo'ladigan narsa hisoblanadi. Tormozlari qo'shimchasiga oyoqda ham bo'ladi. Juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Xo'p, bu modelimiz ham bor endi, xuddi shuni rangi sal boshqachasi va funksiyalari sal boshqacharoqdan bo'ladi. Xo'p, bu modelni ko'rib turibsizlar. Pastki taraflari shunaqa bo'lsa, bu modelimizda sal boshqacharoq bo'ladi, xolos. Xo'p, o'tiradigan joylari bunda 3 tali bo'ladi. Nevaralaringiz uchun ham joy ham ajratib qo'ygan. Tog'a mana bemalol bekka o'tirib ketsa bo'laveradi, bemalol ko'taradi. Kichkina bolachalaringizdan bo'lsa o'tirgizasiz bo'laveradi. Xo'p, bu modelimiz ham narxi $800 chiqadi. Bitta to'liq zaryadkasida ham bu ham 40-50 kilometrgacha yo'lni bosib o'tsa bo'ladi. Rangida farqi bo'ladi, xolos. Maloshniy rang, xolasalaring bunaqa rangni tanlab olishlaring mumkin. So'mga 10.400.000 so'm bo'ladi. Buni ham setkalari, oldi orqada setkalari mavjud bo'ladi. Danabližniy faralari, hamma narsasi bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, bu modelimiz endi Jimping kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Jimping kompaniyasi bir donagina kraskasiga ham alohida garantiya beriladi. Shu oddiy kraskaga ham garantiyalar bilan xudo xolasa qilib beriladi. Bu modelimizda
5 tali akkumulyator bo'ladi. Xudo xolasa bu ham 50 kilometrgacha yo'lni bosib o'tsa bo'ladi. Yangilangan tabloda kelgan. Xudo xolasa bu modelimiz ham chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Dальнобежный faralari, orqaga yurish sistemalari, skorlari 1, 2, 3 shunaqa skorlari bo'ladi. Xo'p, поворотник chiroqlari, xo'p, signali, hamma narsasi mavjud bo'ladi. Tormozlari qo'shimchasiga oyoqda ham, qo'lda ham bo'ladi. Ruchnoy sistemalari ham albatta mavjud. Xo'p, bu modelimiz ko'rib turibsizlar, bir kishi bemalol o'tirsa bo'laveradi. Bu joyiga ham 2 kishilab sig'sa bo'laveradi. Bunisi orqaga tushadigan variantdan hisoblanadi. Hozir bitta videoda pauza qilib turib, orqasiga tushirib ko'rsatib beraman. Orqasi tushgan holatda xuddi shunday bo'ladi. Bemalol mana bu yerga narsalarni solib ketsangiz bo'laveradi. 200 kilogacha narsani bemalol ko'tarib yursa bo'laveradi. Bunisini yana joyiga qaytarsa, yana o'rindiq sifatida ishlayveradi. Xudo xolasa bu modelimizning narxiga keladigan bo'lsa $950 chiqadi. Xohlagan narsa xarid qilishingizdan qat'iy nazar, vodiy bo'ylab dastavkalarimiz mutlaqo bepul. Jinping kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'ladi. $950 ga albatta sizlar uchun narxlardan undan ham o'tib qilib berishga harakat qilamiz. Call centerlarimizga hoziroq aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bu modelimiz endi bu ham Jinping kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Bu modelga alohida like bosmasalaring bo'lmaydi. Faralarga bitta ahamiyat beraverasizlar. Linzovniy faralar qo'yilgan. Juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Bu joylari mana kechki payt yonadi, juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Xo'p, bu modelimiz ham 5 tali akkumulyator bilan jihozlangan bo'ladi. Bitta to'liq zaryadkasi bilan 50 kilometrgacha yo'lni bosib o'tsa bo'ladi. Xo'p, yangilangan tabloda kelgan bu joyida ko'rib turibsizlar. Yozuvlar alohida yonsa, bu joyda mana tezliklari, zaryadkasi necha qolganini, hamma narsasini xudo xolasa ko'rsatib o'tadigan variantdan bo'ladi. Orqaga yurish funksiyalari, parkovka rejimlari 1, 2, 3 skorslari, xo'p, signali, поворотник, avarinka chiroqlari, hamma narsalari mavjud bo'ladi. Ruchnoy tizimlari ham, qo'jalarga alohida ahamiyat beraverasizlar. Juda ham yumshoq narsa hisoblanadi. Xudo xolasa juda ham yaxshi. Orqalari ham anchagina kenggina variant hisoblanadi. Qaranglar, 2 kishiga bemalol o'tirib ketsa bo'laveradigan variantdan hisoblanadi. Bu yerga mana qo'lingizni qo'yib bemalol ketsangiz bo'laveradi. Tepalariga ahamiyat beraverasizlar. Yomg'ir tushmasligi uchun juda ham yaxshi narsalar o'ylab topilgan. Aynalariga alohida e'tibor berasizlar. Dvorniklari, hamma narsalari mavjud bo'ladi. Xo'p, bu modelimizning narxiga keladigan bo'lsak, $1100 chiqadi. Albatta sizlar uchun kamini qilib, chiroyli qilib o'tib berishga harakat qilamiz. Buni ham orqasida yuk soladigan joylari bo'ladi. Xo'p, endi bu modelimizga bitta ahamiyat beraverasizlar. Bu modelimiz juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Xo'p, Jinping kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bu model qishga, yozga farqi yo'q, bemalol ketaveradigan variantdan bo'ladi. Xudo xolasa har xil variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Qishga mana bemalol narsalaringizni qo'yib, yonlarini bekitib yursangiz bo'laveradi. Bu tarafida ham bor. Endi ochiq taraf qanaqa ko'rinadiganlar uchun ochiq tarafini qilib qo'yganmiz. Yopiq taraf qanaqa turadiganlar uchun yopiq taraflarini ham xudo o'ylab chiroyli qilib qo'yib qo'yganmiz. Juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Orqasiga 2 kishi bemalol o'tirsa bo'laveradi. Oldiga 1 kishi bemalol o'tirib ketsa bo'laveradi. Xo'p, sistemalarga keladigan bo'lsak, minish boshqarishga juda ham qulay. Tormozlari oyoqda bo'ladi. Xo'p, bitta to'liq zaryadkasini 50 kilometr yo'lni bosib o'tsa bo'laveradi. Skuterlarda qanaqa funksiya kerak bo'lsa, bunda ham xuddi shu funksiyalar mavjud bo'ladi. Dvorniklarigacha qo'shimcha qilib beramiz sizlar uchun. Juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Call centerlarimiz nomerlari ishlayapti. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Iloji boricha ekranga ham chiqarib qo'yishga harakat qilamiz. Ichkilarini, qismlarini yana bir marta ko'rishlaringiz mumkin. Shunaqa holatda chiqadi. Juda ham yaxshi variant hisoblanadi. Xo'p, bu modelimizning narxiga keladigan bo'lsak, $1300 bo'ladi. Bu ham bitta to'liq zaryadkasi bilan 50-60 kilometrgacha yo'lni bosib o'tsa bo'ladigan variantdan hisoblanadi. Tepasidagilarga alohida ahamiyat beraverasizlar. Yugachalar bilan juda ham chiroyli variant qilib qo'yib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hoji skuterlarimiz hammasini ancha tanishtirib o'tgan bo'lsam kerak. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Kommentariyaga yozib qo'yaverasizlar. Qanaqa turdagi skuterlar va motorollerlarni obzor qilishimizni hammasini xudo xolasa obzor qilib ko'rsatamiz. Bayklarimizdan kelgan bayklarimizning obzorini ko'rgandirsizlar. Ko'p sotilib ketdi. Endi qolganlaridan ham xudo xolasa klientlarimiz bor, olib ketishadi degan umiddamiz. Xo'p, kommentariyaga yozinglar, qanaqa narsalarni obzor qilib ko'rsatay. Albatta kommentariyaga yozib qo'ysalaring, men shularni obzor qilib o'tishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Call centerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Hammabop choyxonasining yonida joylashganmiz. Hozir bitta tashqariga chiqib sizlar uchun tanishtirib o'taman. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bu tarafimiz Polvon Shashlik tarafdan kelish bo'ladi. Farg'ona shahar Polvon Shashlik sizlar juda ham ko'pchilik biladi. Hammabop choyxonasini sizlar ham ko'pchilik biladi. Hammabop choyxonasining yonidan kelish hisoblansa, bu tarafimiz Yormazor katta chorrahasidan kelish hisoblanadi. Shu yerda bizni Vodiy motor salonimiz sizlarni kutib turadi. Tashqarida o'zi narsalarni suradi. Bemalol tashrif buyuraverasizlar, sizlar uchun xizmatdamiz. Call centerlarimizga aloqaga chiqib, to'liqroq ma'lumotni bilishlaringiz mumkin. Shunaqa moshtachilarimizdan keyin albatta keyingi obzorlarimizda ko'rsatib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.